Assalomu alaykum azizlar. Mana xabaringiz bor. Kuni kecha O'zbekiston ovoz gazetasi muxbiri Toshtemir Murod tomonidan Facebook ijtimoiy tarmog'ida professor Qidirnazar Ollaqulov haqida uyushtirilgan ig'vo, tuhmat, provokatsiyaga asoslangan video material tarqatildi. Xo'sh, undan oldin esa Toshtemir Xudoyqulov va O'zbekiston jurnalistlar ijodiy uyushmasi a'zosi Murod Tillayevlar nomi bilan O'zbekiston ovoz gazetasining 2020 yil 17-iyun kunidagi chiqqan sonida oqlanish mumkin, oq bo'lish qiyin sarlavhasi bilan Qidirnazar Ollaqulov haqida tanqidiy maqola e'lon qilingan edi. Men mana bu voqealardan keyin Facebookdagi mazkur video materialda ko'rsatilgan holat bo'yicha kichik bir surishtiruv amalga oshirishga qaror qildim. Avvalo bir narsani sizlarga tushuntirib ketay. Qidirnazar Ollaqulov haqida ig'vogarona tarqatilgan qo'shtirnoq ichidagi video materialni hamma ko'rdi. Ya'ni bu tomonning keltirib o'tgan materialini ko'rdik. Demak, mening qiladigan ishim ushbu gap-so'zlar qanchalik haqiqatga yaqin yoki butunlay tuhmat, ig'vo, provokatsiya ekanini aniqlashtir. Ya'ni men ushbu ig'vo uyushtirganlarga 100% qarshi bo'lgan, rad etib bo'lmaydigan, o'zining kuchini yo'qotmagan dalillarni topdim. Xo'sh, endi surishtiruv natijalariga ko'ra men qo'lga kiritgan, yuridik kuchga ega bo'lgan asos va dalillar bilan asli bo'lgan voqeliklarni birma-bir tahlil qilamiz. Birinchidan, Toshtemir Murodning ushbu Facebook sahifasida yozilyaptiki, go'yoki professor Qidirnazar Ollaqulov Surxondaryo xalqini qo'y degan emish. Xo'sh, Qidirnazar Ollaqulov bu gaplarni qayerda, qachon aytgan ekan? Bu bo'yicha dalil isbot bormi? Yo'q. Unda isbot yo'q ekan, demak, Toshtemir Murod isbotsiz gapni keng ommaga Qidirnazar Ollaqulov nomini qoralash uchun ataylabdan ongli ravishda tarqatgan hisoblanadi. Bu xatosi uchun u Surxon elidan uzr so'rashi albatta shart va huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan ham uning xatti-harakatlariga huquqiy baho berilishi shart va zarur. Ikkinchidan, sahna ortida turgan shaxsi noma'lum kimsa professor Qidirnazar Ollaqulovni muqaddam sudlangan deb g'irt bo'xton qilyapti. Ya'ni bu bilan professor nomini keng jamoatchilik o'rtasida obro'sizlantirishga uringan. Vaholanki, Qidirnazar Ollaqulov mamlakatimizdagi 14 ta sudda oqlangan. Qolaversa, BMTda ham hukumat va uning organlari ustidan g'olib bo'lgan. Mana bunga dalil isbot. Oqlov hukmining 1 va 58-chi varoqlariga nazar tashlaymiz. 3-dan, mazkur provokatsion videoda yuzi ko'rinmagan holda ko'rsatilgan professor Ollaqulovdan intervyu olayotgan ayol ham ma'lum bo'ldi. U Facebookdagi antikorrupsiya guruhi adminlaridan biri Emina Karamanova ekan. Aniqlanishicha, bu xonim va uning orqasida turgan kuchlar professor Qidirnazar Ollaqulovdan g'arazli maqsadlarda 2 marotaba intervyu olgan bo'lib chiqmoqda. Ya'ni birinchisida Facebookdagi antikorrupsiya guruhi rahbari Bahodir Ahmedjanovich o'zi muqim yashab kelayotgan Qoraqalpog'iston Respublikasidan turib telefon orqali professor Qidirnazar Ollaqulovga qo'ng'iroq qilib, yana bir Toshkent shahrida yashovchi antikorrupsiya guruhi adminlaridan biri Jasurbek Ergashevga intervyu berishni iltimos qilgan. Qidirnazar Ollaqulov Jasurbek Ergashevga intervyu bergan. Ammo qizig'i shundaki, oradan 12 kun o'tsa-da bu intervyu hech qayerda e'lon qilinmagan. Voqean, antikorrupsiya guruhi rahbari Bahodir Ahmedjanovich Qidirnazar Ollaqulovga intervyu olgan Jasur Ergashevni g'oyib bo'lib qolganini ma'lum qilib, undan materialni ololmayotganini aytib, ayni mavzuda 2 marotaba intervyu berishlarini iltimos qilgan va professor ham bu iltimosni rad qilmagan. Shundan keyin 2 marotaba antikorrupsiya guruhi admini Emina Karamanova borib intervyu olgan. Ammo yana oradan 20 kun o'tsa-da bu intervyu ham Facebookdagi ushbu antikorrupsiya guruhida e'lon qilinmagan. Biroq qiziq jihati shuki, dabdurustdan Toshtemir Murodning Facebook sahifasida mazkur 2-intervyudagi suhbatning bir holati kontekstdan kesib olinib, g'arazli maqsadlarda foydalanilgani ma'lum bo'ldi. Ammo bir mazmundagi 1 va 2-intervyularning to'liq videosi professor Qidirnazar Ollaqulovda mavjud. Unda ushbu 2-video suhbatdagi Emina Karamanova
Ramazanovaning kim ekanini, ya'ni yuz ko'rinishini ham ko'rish mumkin. Qidirnazar Ollaqulov siz azizlarga ushbu videoni to'liq shaklida ijtimoiy tarmoqlar orqali erta-indin albatta e'lon qilinishini menga ma'lum qildi. Toshtemir Murod tomonidan tarqatilgan mazkur provokatsion videoda Termiz Davlat universitetining sobiq bosh hisobchisi Iskandar To'raqulov, sobiq rektor vazifasini vaqtincha bajaruvchi professor Sayfulla Tursunov, sobiq iqtisodiy masalalar bo'yicha prorektor dotsent Ergash Avazov va professor Qidirnazar Ollaqulov tug'ilgan Surxondaryo viloyatining hozirgi Oltinsoy tumani markazidagi joylashgan Ipoq mahalla fuqarolar yig'ini raisi Nurbek To'xtashevlarning gaplarini to'lig'icha keltiramiz va har biriga alohida rad etib bo'lmaydigan qarshi dalillarni keltirib, aslida ularning o'zlari nima ishlar qilganini fosh etamiz. Bunga faqat va faqat ularning o'zlari sababchi bo'ldi. Unda boshladik. Keling, avvalo sobiq bosh hisobchi Iskandar To'raqulovni eshitamiz. Qidirnazar Ollaqulov Termiz Davlat universitetiga rektor bo'lib kelgan paytda men bosh hisobchi vazifasida ish yuritganman. Bu kishi 2002-yil chiqib ketdilar. Hamma dekanlarni, prorektorlarni, bo'lim boshlari yig'ib o'rtoqlar. Hamma o'z joyida ishlaydi. Men bilan ishdan olib kim kelgan emasman. Lekinki, oradan ko'p vaqt o'tmasdan odamlarni ishdan bo'shatishni boshladi. Dekanlarni bo'shatdi, boshqalarni ishdan bo'shatib boshladi. Bir yilga yetib yetmay 2002-yil yakunlari 2003-yilga o'tgandan keyin meni shaxkichasi chaqirib, 9-10-larga chaqirib, "Hozir men sizdan ishlamayman, arzangizni yozing" dedi. Ular men nima sababdan arz yozib kerak? Men aybim nima dedi? Yo'q, men xohlamayman sizni ishlashni dedim. Lekin men arza yozmadim. Bu uning unday deyishiga sabab men o'zimcha o'ylaganim, men uning topshiriqlarini bajarmaganman. Qaysi bir topshiriq? Birinchidan, u menga byudjet tashkilotida smeta xarajatlari smetasi bor. Norma bor. U aytardi menga, "Mana bu yerga pulni o'tkaz, nomlar bu smetadan chiqib ketamiz." Yo'q, men smeta bilan ishim yo'q. Bilmayman uni. Konflikt o'shandan boshlangan. Xo'sh, o'sha payt aslida holat qanday bo'lgandi? Termiz Davlat universiteti faollar yig'ilishining 8-chi sonli bayonnomasi. 2003-yil 13-noyabr Termiz shahri. Dalillar ilova qilinadi. Bayonnoma mazmunini sharhlaymiz. 2002-2003 yillarda kontrakt asosida o'qiydigan talabalar kontrakt pullarini universitet g'aznasiga naqd to'lashgan va talabalarning qo'liga to'langanlik haqida chipta taqdim etilgan. Universitet g'aznasiga to'langan kontrakt pullari esa har kuni bankka olib borilib, topshirilishi shart bo'lgan. Biroq bu pullar bankka topshirilmagan. Bosh hisobchi Iskandar To'raqulov va g'aznachi Bahodir Mirzayev bu pullarni o'z manfaatlari yo'lida, ya'ni kishilarga ushbu kontrakt pullarini foizga berib, g'ayriqonuniy daromad qilib kelgan. Universitetga yangi rektor bo'lib kelgan Qidirnazar Ollaqulov bu qing'ir ishlardan xabar topadi va buyruq chiqartirib, universitet g'aznasi eshigini to'satdan muhrlatib, g'aznani obdon tekshirganda 50 million 148 ming so'm kamomat chiqadi. Bu esa o'sha davrda 51 ming dollardan ham ko'proq pulni tashkil etgan. Professor Qidirnazar Ollaqulov bu pullarni bosh hisobchi Iskandar To'raqulov va g'aznachi Bahodir Mirzayevlardan universitet g'aznasiga qaytarib, bankka topshirtirgan. Bundan tashqari, bosh hisobchi Iskandar To'raqulov kontrakt pullarini talabalardan naqd olib, o'zining g'arazli manfaatlari yo'lida ishlatib yuborgan. Universitetga mazkur pullarni kirim qilmagan. Shu qilmishlari tufayli bosh hisobchi Iskandar To'raqulov va g'aznachi Bahodir Mirzayevlarni rektor Qidirnazar Ollaqulov universitetdan chetlashtirgan. Mana tarmoqlarda ig'volar bilan professor Qidirnazar Ollaqulovni qoralagan Iskandar To'raqulov kim va nima ishlar qilganligi isbot sizga, o'rtoqlar. Xo'sh, davom etamiz. Endi sobiq rektor vazifasini vaqtincha bajaruvchi professor Sayfulla Tursunovning o'z haqiqatlarini eshitsak o'rtoqlar. Qidirnazar Ollaqulov keyin kelib boshlagandan keyin ma'lum bir 3 oy 4 oy o'tgandan keyin shu boshqaruv tizimida o'ziga yaqin ishni bilib bilmaydigan do'stlarini, qarindoshlarini yig'ayotganligini, ularni iqtisodiy moliyaviy yo'nalishlarga jalb etayotganligi va universitetning xo'jalik tizimiga nisbatan ishlab turgan halol kishilarni chetlashtirib, ularga nisbatan zuqum o'tkazayotganini ko'rib, menda xabarim bo'lmagan holda, men ishtirok etmagan holda meni ishdan haydash to'g'risida buyruq chiqarganini ko'rib, eng achinarli tomoni meni farzandim sirtdan o'qigan farzandimni hech sababsiz o'qishdan chetlashtirib, uni haydash to'g'risida buyruq chiqarganini ko'rib hayron qoldim. Ayb bo'lsa mendan oling desa, men turgan joyda o'qimaydi sizning farzandingiz. Men xohishim, men rektorman. Xohlagan odamni ishlataman, xohlamagan odamni ishlatmayman dedi.
Xo'sh, endi biz dalillar, faktlar, qonunan kuchga ega bo'lgan hujjatlar asosida so'zlaymiz. Sayfulla Tursunovning sodir etgan jinoyatlari bo'yicha, jinoyat ishlari bo'yicha Termiz shahar sudining sudyasi Zuhurov rektor Xidirnazar Ollaqulovga yuborgan 2004-yil 5-may kunidagi ustuxatida keltirilgan sudning qoralov hukmiga nazar tashlaymiz. Ushbu qoralov hukmida sobiq rektor vazifasini vaqtincha bajaruvchi professor Sayfulla Tursunov Jinoyat kodeksining 205-moddasi 2-qismining B bandi va 209-moddaning 1-qismi bilan ayblangan. Unga ko'ra sudning qoralov hukmi bilan ushbu moddalarda ko'rsatilgan jinoyatlarni sodir etganlikda aybdor deb topilgan. Jumladan Sayfulla Tursunov o'z mansab vakolatidan qasddan foydalanib, suiiste'mol qilib, mansab soxtakorlik kabi jinoyatlarni sodir etgan. Ya'ni, abituriyentlarning titul varaqalarini soxtalashtirib, ularning test sinovlaridan to'plagan ballarni yuqori qilib yozish yo'li bilan grant asosida, ya'ni davlat byudjet mablag'lari hisobiga o'qishini ta'minlagan. Bu bilan davlatga juda katta miqdorda zarar yetishiga sababchi bo'lgan. O'rgangan ko'ngil o'rtansa qo'ymas deganlaridek, professor Sayfulla Tursunov 2006-yil 12-yanvar kuni jinoyat ishlari bo'yicha Qumqo'rg'on tuman sudida yana sud qilingan. Sud hujjatidan dalillar keltiramiz. Sudlanuvchi Sayfulla Tursunov 2000-yil 12-iyundan 2001-yil 22-iyulga qadar Termiz Davlat Universiteti rektori vazifasini vaqtincha bajaruvchi lavozimida ishlab kelib, jinoiy kelishuvga ko'ra jinoiy sheriklari Jo'rayev Bahodir va boshqalar bilan oldindan jinoiy til biriktirib, bir guruh shaxslar bo'lib, talabalikka qabul qilish haqida buyruqlar bo'lmasa-da, noqonuniy soxta talabalarni o'qitib kelgan. Ya'ni Sayfulla Tursunov jinoiy guruhga rahbarlik qilgan. Bu xatti-harakati bilan u davlat va fuqarolarning manfaatiga yanada ko'p miqdorda zarar yetishiga sababchi bo'lgan. Jumladan Sayfulla Tursunov o'zining jinoiy harakatlari bilan Jinoyat kodeksining 205-moddasi 2-qismi A, B, V bandlari va 209-moddasi 2-qismi A, B bandlarida ko'rsatilgan jinoyatlarni sodir etganlikda ayblangan. Ushbu sudda u jinoiy qilmishlaridan pushaymonligini inobatga olishini so'ragan. Eslatma: bitta jinoyatni 2 va undan ortiq marotaba sodir etganlar residivist deyiladi. Ya'ni ashaddiy jinoyatchi deyiladi izohli lug'atda. Sayfulla Tursunov ham bir xildagi jinoyatni 2 bor takrorlagan. Professor Sayfulla Tursunov o'qishga kiritib qo'yaman deb firibgarlik yo'li bilan bir necha yuzlab abituriyentlarning ota-onalaridan ko'plab miqdorda so'm va dollar shaklida pullar, qo'y va qoramollar olish bilan shug'ullanib kelgan. Bundan tashqari, o'zim to'lab qo'yaman deb talabalar va ularning ota-onalaridan naqd pullar olib, o'z manfaatlari yo'lida ishlatib yuborgan. Mana tarmoqlarda professor Xidirnazar Ollaqulovni qoralab gapirgan, ig'volar qilgan professor Sayfulla Tursunovning kim ekanini, nima ishlar qilganini bilib oldingiz. Davom etamiz. Navbatdagi ig'vogar iqtisodiy masalalar bo'yicha sobiq prorektor, dotsent Ergash Avazovni eshiting endi. Xidirnazarovich, siz rektor bo'lib 2002-yil kelganingizda men iqtisodiyot ishlari bo'yicha Termiz Davlat Universitetining prorektor lavozimida ishladim. Mana bir hisoblab ko'raylik-da, ma'naviyat prorektori sizni o'sha paytlar Ahmad Isayev edilar. Juda bir ajoyib inson. U kishi ketdi, yana boshqasini olib keldingiz. Unisi ham ketdi. Undan keyin yana bir boshqasini olib keldingiz. Xullas qalon bitta ma'naviy ma'rifiy ishlar prorektor lavozimida ishlagan shaxslar uchtasini almashtirdi. Qanaqa ma'naviyat to'g'risida gapirasiz siz? Endi ana shu davrdan 99-dan to 2004-gacha bizlar ishlagan bo'lsak, arzangizni yozing, siz endi ishlay olmay qoldingiz bu yerda. Chunki men ko'p iqtisodiyotning kirdikorlarini bilamanda, chunki o'zim ishimda katta bo'lganman. Ish qilib nima qilsa ham meni yo'qotish kerak edi, qaysidir ahmoqlarning gapiga ishonib. Arzamni yozganman. Men mehnat ta'tiliga chiqarishingizni va undan keyin meni egallab turgan lavozimdan olishingizni so'rayman deganman. Vaholanki mehnat ta'tilim hali 10 kun o'tmasdan meni o'rnimga Toshkentdan shartta prorektor olib kelib qo'ydingiz. Men yaxshi ishlardi, yomon ishlardi demoqchi emasman, lekin mutaxassis emas degan fikrdagan men albatta boraman. Yo'g'ir top kelib, iqtisodiy nazar, iqtisodiyotdan himoya qilgan bo'lan olib kelib qo'ydingiz. Kelgan paytlaringiz ham kibr havo bilan hamma narsani balki o'zingizda hamma narsani oyog'ingiz ostiga tashlab, hammadan baland qo'yardingiz.
ey surxondalar qo'ylasizlar, sar bir o'zingizga ifoqaga kelmasang bo'lmaydimi deb haqorat qilardingiz. Endi o'ylab qarab o'tirsam, butun vatanni boshqarish darajasiga yetgansiz. Yo'q, qo'shtiroq ishni boshqaryapsiz. Siz bitta universitetni boshqara olmadingiz-ku? Siz vatanni emas, bitta universitetni normal boshqarganingizda edi. Sizga prokurorlar ham. O'sha siz og'ayin bo'lib bir kosada osh yeb, bir hammomda saunalarda cho'milgan Nodirbek To'raqulovlar, esingizda bo'lsa, o'sha Shuhrat G'ulomovlar degan odamlar bilan ham tovoq bo'lib yurganlaringiz hech qachon sizga yomonlik qilmasdi. Ular yomonlik qilgani yo'q. Siz ularni aqli bilan tanishtirdingiz. O'shalar tomonda edingiz. Endi ular yo'q, ularga tosh otasiz. Bunday bo'lmaydi aka. O'z farzandini boshqara olmaydigan, universitetni boshqara olmaydigan rahbar hech qachon prezident bo'la olmaydi. Endi o'z xalqini qo'ydigan odam qanaqa prezident bo'ladi aka? Xo'sh, endi bizdagi ma'lumotlarga ko'ra jinoyat ishlari bo'yicha Termiz shahar sudining yuqorida keltirilgan sud hukmida Ergash Avazov Jinoyat kodeksining 205-moddasi 2-qismining AB bandlari, 209-moddasi 2-qismining B bandi, 205-moddasi 2-qismining AB bandlari va 167-moddasi 3-qismining AB bandlarida ko'rsatilgan jinoyatlarni sodir etgan deb yozilgan. Qoralov hukmida Ergashov Avaz Jinoyat kodeksining 205-moddasi 2-qismining AB bandlari, 209-moddasi 2-qismining B bandi, 167-moddasi 2-qismining AB bandlarida ko'rsatilgan jinoyatlarni sodir etganlikda aybdor deb topilsin, deb qoralov hukmi chiqarilgan. Sayfulla Tursunov bilan Ergash Avazov bitta jinoiy guruhga birlashgan va ularga birgalikda qoralov hukmi chiqarilgan. Tarmoqlarda tarqatilgan mazkur ig'vogarona videoda Ergash Avazov go'yoki professor Qidirnazar Olloqulov Surxondaryo xalqini qo'y deganini iddao qilgan. Endi o'z xalqini qo'y degan odam qanaqa prezident bo'ladi aka? Xo'sh, yana qaytaramiz. Qani bunga isbot? Aslida sodda xalqni kim qanday qilib aldab kelganu, yana kimni aybdor qilmoqchi bu kimsalar? Huquqni muhofaza qiluvchi organlar Ergash Avazovning ushbu xatti-harakatlariga huquqiy baho berish ham shart. Endi professor Qidirnazar Olloqulov tug'ilgan Surxondaryo viloyati Oltinsoy tumani markazida joylashgan Ipoq mahalla fuqarolar yig'ini raisi Nurbek To'xtoshevni eshitamiz. Qidirnazar Olloqulovning ijtimoiy tarmoqlarda chiqqan chiqishiga to'g'ri hayron qoldim. Eshitdim. Bu insonni men mahalla raisi sifatida, tuman deputati sifatida taniyman, bilaman. Bu odamni qo'nim vatani ham yo'q, deyarli. Oilaviy notinch bo'lardi. O'z o'rni yo'q bu mahallada bu insonni. Qo'ni qo'shnilardan ham, hatto aka-ukalar bir-biri bilan nizolari ancha yillardan beri, yoki bo'lmasa yer ustidan oilasini birdamligini boshqarmagan odamdan nimani kutdi? Endi professor Qidirnazar Olloqulov 1986-yildan buyon muqim yashab kelayotgan Toshkent shahar Yunusobod tumani Sobirobod mahalla fuqarolar yig'ini raisasi Nodira opa Eminovani tinglaymiz. Assalomu alaykum Nodira opa. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Sobirobod mahallasini faoli raisi hisoblanar ekansiz. Mana shu mahallada Qidirnazar Olloqulov istiqomat qilar ekan, ancha yillardan beri yashab kelar ekan. Va u kishi qanaqa inson, qachon ko'chib kelgan bu yerga? Mana shu haqida bir qisqacha ma'lumot bera olasizmi? Beraman. Rahmat. Bizlar mana shu Yunusobod tumani 9-majlis Sobirobod mahallasida uylar qurilganda 1986-yil mart oyida bu bizlar yashayotgan 6-uy qurilib bitgan. Bu prosvishenyega qaraydigan kooperativ uy. Bu o'qituvchilarga, bog'chada ishlaydiganlarga, ma'ruf sohasida ishlaydigan odamlarga, insonlarga berilganda uy. O'sha 86-yil mart oyida zaseleniye bo'lgan. Hammamiz ko'chib kelganmiz shu uyga. Mana 86-yildan beri Alloqulov Qidirnazar ham, men ham shu 6-uyda yashaymiz. Qidirnazar mani podyezimda yashaydi. Ular 3-qavatda bo'lsa, men 4-qavatda. Mana shu yillar davomida endi Qidirnazar men endi men o'zi o'qituvchi bo'lganman. Oliy ma'lumotliman.
o'shaning uchun endi hamma bir-birini yaxshi biladi. O'qituvchi o'qituvchini ana qilib qiziqadi. Temalar to'g'risida anaqa xotini o'qituvchi bo'lgan. Bular o'sha Narkoz institutida ishladilar, zat kafedra bo'ldilar. Keyin Moliya institutida ajrab chiqqandan keyin Moliya institutiga o'tib ketdilar. O'sha yerda prorektor bo'lib ishladilar mana, men bilishimcha. Men bilardim, endi gaplashamiz, hammamiz bilamiz. Keyin o'sha Sharif Hajjayev degan rektor bularning ilmiy rahbari bo'lgan. Lekin o'sha kafedradagi o'qituvchilar, ziyoli odamlar mana to'y qildilar, hammasi ishtirok etgan. Uylarda yig'in bo'lardi, hammasi kelardi lekin. Keyin mana shu 2002-yili Surxondaryo universitetiga rektor bo'lib ketganini bilamiz. Keyin 2 yildan keyinmi, 3 yildan keyinmi endi aniq ayta olmayman, bular qaytib keldilar. Endi любой odam ham so'raydi-yu, nima bo'ldi, nima bo'ldi, shunaqa mani boshimdan shunaqa narsalar o'tdi, anaqa noo'rinman ayblashdi deb aytganlarini bilamiz. Lekin bizlarga hech qanaqa bir yomonligi bo'lmagan. Lekin bu odam ilmga, fanga qiziqqan odamda o'qimishli odam. Faqat bu kitob bilan mana shu kandidatskiy yo'qladi, doktor nauk bo'ldi, professor bo'ldi. Faqat bu mana shu Amerikalarga borib nimadadir qatnashib kelganlardan xabarim bor. Lekin nimaga borgan bilmayman, lekin mana bizlarga kelib gapirganda borib keldim, shu konferensiyaga bordim, yo simpozimga bordim, nimaga bordi bilmayman. Va lekin xotini ham mana matematika o'qituvchisi bo'ldi, hozir nafaqaga chiqqanlar. Lekin ular ham nima, matematikada yaxshi ko'p o'quvchilari anaqa kelardi, konsultatsiyaga repetitorlarga kelardi. Hozir uyda ishlamayaptilar. Nafaqada. Lekin hech bir erkaklarga aralashib, bu yo bir anaqa qilib, bu kimdir nimaga jalb qilib, bunaqa narsalar bu odamni men sezmaganman. Noo'rin xatti-xatti. Yo'q, unaqa. Bu odam ertalab stadionga chiqadi. Zaymatsa qiladi, kechqurun chiqishi mumkin, faqat shu, keyin shu kitob o'qiydi, o'zini ishlari bilan band, anaqa. Lekin faqat shu Surxondaryodan kelgani, qaytib kelgandan keyin sal nima xafagarchilik bo'lganda, endi nima bo'ldi, o'tdi, nima qo'ydi, biz bilmaymiz. Endi gapi bo'yicha noo'rin meni ayblashdi degani bilamiz. Yana bir savol, domlani ustidan qanaqadir mahallada sizga kimdir arz qilib yoki nojo'ya xatti-harakatlar qildi deb murojaat qilib chiqqanmi yo'q, faqat to'g'risi ochiq gapirdi. Yo'q, mahallada o'zimiz mahalla fuqarolaridanmi? Yo'q, hech kim chiqmagan. Bu hech kim unaqa noo'rin anaqa murojaat qilib yo ustidan anaqa hidi nazar ustidan hech kim chiqmagan. Chunki bu odam faqat shu nimaga ilmga berilgan odamda. Bu ko'chada ham erkaklar bo'lsa, mana ko'pchilik gaplashib o'tirishadi, anaqa qilib, yo'q, bular unaqa emas. Bular chiqsa ham 5 minut o'tirishi mumkin, uyga kirib ketadi. Qashqa. Ata yomonligini anaqasi men bitta podestda turaman, lekin bizlar mana 86 yildan beri hech konflikt bo'lganimiz yo'q, yoki bizlarga bir narsa aytib, yo men bunday qilinglar, yo o'g'lingiz buni qilsin, yo qizingiz buni qilsin, unaqa narsa yo'q. Unaqa bo'lmaganda endi birovga tuhmat qilish anaqa noo'rin. Hech qanaqa yomonlik bo'lmagan. O'zi spokoyn, o'zi bilan o'zi anaqa. O'zini ishini qiladi, o'zini anaqa nimasini qiladi shu. Men faqat yaxshi tomondan bizlarga yomonligi bo'lmagan, bizlarni bir narsaga jalb qilmagan, agitatsiya nima qilmagan, lekin saylovlarimizda, mana prezident saylovlarida, boshqa saylovlarda faol qatnashdi. Mana mahalla raisligimga desa, saylovda obязательно bu davlat nimasi, siyosatda obязательно qatnashish shart derdi. Bunaqa narsalarni tushunadi. Hamma saylovlarda men o'zim oldingi saylovlarda ham anaqa navigatsiya bo'lganman, lekin chiqqan kiyinib anaqa, chunki bu ответственность чувствовать qiladi davlatni, davlatni nimasini chiqishim kerak. Nimani his qiladi, chiqish kerak, mas'uliyatni his qiladi. O'shaning uchun men bu odam yomon deya olmayman. Endi boshqa harakat nimalarni men o'zim sezmaganman, ishtirok etmaganman, misol uchun siz aytasiz, mana shunaqa bo'xton narsalar anaqa qilyapti deb. Endi unaqalarni men misol uchun menga unaqa temada hech qachon gapirmaganman. Ana dardini aytib, men mana shunaqa qilyapman, yo men bunday qilmoqchiman deb menga gapirmaganlar. Mana men shu podestda turaman, mahalla raisiman, lekin menga hech kim unaqa gapi bo'lmagan. Men fuqaroligimni aytaman. Demak, sizga hattoki biron bir muammo ham bor deb chiqmagan? Yo'q, muammo. Faqat o'sha aytgan bo'lgan men nohaq anaqa qildim. Termiz nimasi men nohaq anaqa qilishdi. Men o'sha qanaqadir uchemni protsessi tekshirganimdanmi, nima qilganimdanmi kamchiliklar bo'lgandi, meni nohaq anaqa qilishgan deb shundan juda xafa bo'ladi-da, shu faqat. Bilgan narsam shu. Tushunarli. Hatto
Rahmat opa, sağ bo'ling. Rahmat, sağ bo'ling. Ishlaringizga rivoj. Mana mahalla raisi bo'lishi ham oson emas. Shaxsan o'zim men o'z soha bo'yicha, yo'nalish bo'yicha ko'plab o'sha respublika ish guruhlarida yurganman, ishlaganman. Shavkat Javlonov bilan yelka-belka turib ishlaganman, tanisangiz kerak. Voy, taniyman, taniyman. Ya'ni u kishi ham juda yaxshi inson, shaxsan yaxshiligini ko'p ko'rganman. Rahmat yana bu. Yo'q, yaxshi, rahbarlarimiz hammasi yaxshi. Hammasi yaxshi, mana davlatimiz uchun, O'zbekistonimiz uchun hammasi kuch g'ayratini sarflayapti, mana obod bo'yapti. Xudoga shukr, endi nolimasak bo'ladi. Yaxshi, mana ishlab yuribmiz, mahallani shunday qurilishlar qilib berishgan. Rahmat hammalariga. Bizlar ham chin yurakdan, chin dildan mehnatga o'zimizni shu xalqim deb yashab, xalqim deb ishlasak, biz yaxshi yutib kelishamiz. Hammasi yaxshi bo'ladi. Rahmat, sog' bo'ling. Mayli, rahmat. Mahalla raisi hukumatning, davlatning eng quyi bo'g'inidagi bir idora hisoblanadi. Xo'sh, Nurbek To'xtoshev mana shu mahalla raisligiga munosibmi? Agar shaxsan mendan so'raydigan bo'lsangiz, men bu odamni mahalla raisligiga munosib deya olmayman. Nazarimda Qidirnazar Olloqulov aynan o'sha Ipoq mahallasida yashagan kezlari bu odam, ya'ni Nurbek To'xtoshev balki dunyoga kelmagan bo'lishi ham mumkin. Shunday ekan, Ipoq mahalla fuqarolar yig'inidagi aholi ham Nurbek To'xtoshevning mazkur bo'xtonlari, tuhmatlari, umuman Qidirnazar Olloqulovning nomini qoralashga qaratilgan gap-so'zlariga nisbatan o'zini jiddiy munosabatlarini bildirishi lozim deb hisoblayman. Mana ijtimoiy tarmoqdagi do'stlarimiz, umuman kuzatuvchilar qanaqa voqea bo'lgan, aslida kim aybdor, kim ig'vo qilyapti, kimning gapi asosli, kimning gapi asossiz o'zlaringiz ko'rib shohidi bo'ldingiz. Shunday ekan, O'zbekiston ovoz gazetasi muxbiri Toshtemir Murod qilayotgan ig'vogarlarga ishonmanglar o'rtoqlar. Ular mana gazetada yozib chiqdi, tuhmatona qilib, bo'xtonlarga asoslangan g'alat-g'alati maqolalar yozib chiqdi. U butun xalqimizga yoqmadi. Mana Toshtemirning o'zi ijtimoiy tarmoqlarda umuman bo'xtonlarga asoslangan mana shu videoni, yozuvlarni, postlarni tarqatyapti. Mana aslida kim qanday? Kim qanday jurnalist? Kim qanday yo'ldan ketyapti? Shunday ekan o'rtoqlar, mana Haqiqat va taraqqiyot Sotsial Demokratik partiyasini tuzaman deyotgan tashabbuskor Qidirnazar Olloqulov qanday yo'ldan ketayotganligini yana bir marta ko'rdingiz. Mana ig'vogarlar, tuhmatchilar, har xil gap-so'zlar qilib chiqqan odamlarga haqiqiy partiyani tashkil qilaman deyotgan kishi, professor qanday hujjatlar bilan, qanday asoslar bilan, qanday dalillar bilan o'z haqiqatini namoyish qildi. Demak, qisqa qilib aytadigan bo'lsak, agar O'zbekistonda Haqiqat va taraqqiyot partiyasi haqiqatdan ham tashkil etiladigan bo'lsa, demak O'zbekiston xalqi ro'shnolik ko'radi. Agar O'zbekiston xalqi mana shunday aniq dalillar, asoslar bilan yuradigan, ishlaydigan, o'z faoliyatini davom ettiradigan odamlar izidan ergashsa, shular atrofida jipslashsa, mana shu partiyani tashkil etishda ham fikr bo'lib, ham harakat bo'lsa, xudo xohlasa albatta O'zbekiston yana ham rivojlanadi. Xalqi ham yana ham ro'shnolik ko'radi. Ushbu dalil faktlarni, keltirilgan yozuvlarni, video lavhalarni, hujjatlarni tinglab sabr qilganingiz uchun barchangizga rahmat aytsizlar.